Rossiyadagi holat hozir. Saudiya Arabistonida dahshatli toshqinlar sodir bo'lmoqda. Ba'zan o'ylanib qolaman, qiyomat yaqinmi? Allohu akbar. 31 avgustdan buyon tinimsiz yog'atgan yomg'ir Makka shahrida suv toshqinlari aks etayotgan videolar mavjud. Aziz vatandoshlar, bizning yurtimizga ko'z tegmasin. Osmonimiz hamisha musaffo bo'lsin deydiganlar bir dona like bosib, kommentariya qismiga esa o'z izohingizni qo'rqmasdan yozib qoldiring. Siz tayyor bo'lsangiz, videoni ketma-ket sizning e'tiboringizga havola etsam. Marhamat. Ko'p xabar aziz yurtdoshlar, homiylarimiz Abdulla Hilol Umra Travel bilan shaxsan o'zim uzoq janjallashib, iltimos qilib, atigi bir kunini aksiyaga e'lon qilishiga majbur qildim. Ya'ni 8-sentyabr kuni hamma borayotgan o'sha lyuks paketini atigi 900 dollarga xarid qilasiz. Eslatib o'taman, 900 dollarga bunday paket ikki dunyoda topa olmaysiz. Chunki 3 mahal ovqat, barcha turlar mavjuddir. Sizlarga tavsiya qilaman, shaxsan o'zim ham shu yerda bo'laman. Shoshiling, 8-sentyabrga oz qoldi. O'zingiz yoki yaqinlaringizga bu turni tavsiya qiling. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. 8-sentyabr kuni super aksiyani e'lon qildik. Hojilarimiz uchun to'g'ridan to'g'ri reys paketlarimiz lyuks, avvalgi xizmatlarimizdan hech qanday kamaymagan holatda narxi 900 dollar. Buning ichida hamma, ya'ni sarf xarajatlaringizlar inshaalloh shuning ichida. Alloh nasib qilsa sizlar bilan tez kunlarda Makka yu Madina shaharlarida birga ibodat qilishni Alloh taolodan duo qilib so'rab qolamiz. Shoshilinglar, joylarimiz inshaalloh sanoli. Alloh taolo kimga nasib qilsa shu kishilarda Ashiqi muvaffaq qilsin. Duo qilamiz. Rahmat. Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Siz Uzmax kanaldasiz. Sizlar bilan bloger Hayotbek. 31 avgustdan buyon tinimsiz yog'ayotgan yomg'ir selga aylandi, sel esa jalaga aylandi. Aziz vatandoshlar, mening hamkasbim Muhammadjon Madiyev, ya'ni Max Madiyev ayni onda Saudiya Arabistoni Makka shahrida umra ziyoratini amalga oshirmoqda. Do'stlar, ko'p gapirmagan holda sizga ushbu videolarni taqdim qilsam. Marhamat. Bo'lmayapti, dur o'zing. Mana Makkadagi holat hozir. Sahoda mo'chib bo'lib hatto. Xo'p, qadrli vatandoshlar, bugungi video roligimiz shulardan iborat edi. Kelgusi video rolikda ko'rishgunchadir. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Siz Uzmax kanal dedingiz. Kanalga mehmonlar obuna bo'lishni unutmang.